Turib oldim yaxshi. Men endi men ko'chalarga qarab ko'chalarda registrlar ekan. Men unda eshikni ochib bir ko'chalarni ko'rib kelay. Bu yerda hech balo yo'q. Shuni qolibdi. Sandiqni sumka kalitlar bor ekan. Va ma'lumotga kelib ikkita pulim qolibdi, ikkita dollar qolibdi. Endi ishlashim kerak ekan. Va shunga harakat qilishim kerak. Ikkita dollar. Endi tashqariga chiqib, qarab kel tashqarini. Tashqari mashinalar va ishlar bor ekan. Endi chiqishim kerak. Devorlarni qarang, devorlar ham toshdan. Devorlarni hammasi bolalar sizlar bilan mana shaqasiga bog'liq. Bugun qilib Minecraft o'ynaymiz, короче, kola. Bugun biz shu tashqariliklarni ko'ramiz. Dollar bilan bitta dollar qolibdi. Telefon to'g'ri. Buzib qo'ydim, to'g'rilab qo'yay. Telefonimda yo'q, uni qaranglar, gullar bor ekan bolalar. Mana gullarni qaranglar. Vau. Gullar yaxshi ekan, unda mana shu yerda chiqib ketay. Voy, tiqilib qoldi. Sindirib qo'yaman, sindirdim. Bo'ldi, endi ish bekitib pastga tushib bir ish qidirib ko'raman. Unda men ketdim. Pastga tushuvchi o'rnatlarda nima o'tiribdi. Cho'rash pastga. Dök pastga tushdim. O'rnatlar mashinalarda. Endi uyga kira. Assalomu alaykum. Sizga ish kerakmi? Ha, ish kerak edi, ish kerak edi. Sizga ish bor. Ketdim endi. Nima ketdik? Ketdik. Qayerda ishlayman? Qayerda ishlashganman? Qayerda ishlashganman? Sizga ish bor. Shu kafeda ishlaysiz. Nima ishlab pizza sotasan? Pizza sotaman. Ha. Ha. Minutlarda boshqa narsalar bo'pti. Hop, to'g'rilashib ketdi. Siz bu yerga pullarni solasiz, men kechga kelaman. Endi men pullarni chiqib ko'rib kelay. Batlarga chiqib ko'rib, nishlikni qo'yib. Mana endi xolodilnikka qarab pizzalarni stolimga qo'yaman. Pizza. Yana pizza olishim kerak ekan 3 ta. 5 ta. Hammasi oladi. Endi joyiga olib qo'yay, buni ham qo'yib qo'yay. Man va mana endi xolodilnik solib bo'lmaydi. Buni bitta qo'yay. Buni tashlab qo'yaman. Qo'yolmayman. Qo'ymas ekan. Xolodilnik solib qo'yaveradi tinchgina. Xolodilnik solib qo'yib, solib qo'ydim endi. Odam kelishini kutaman. Bola kanalga like bosib qo'yinglar. Videoni qadrlagan holatda odam kelarmikan decha. Eshikni ochib qo'yay. Hech kim kelgani yo'q, odam zoti yo'q ekan. Endi men odam kelishini o'tirib kutib turaman. Odam kelishini kutib turaman. Mana qaranglar, bu yerda suv ichayotgan joylargacha olgan xolodilnikni. Keldi kimdir. Assalomu alaykum. Menga ikkita pitsa berib yuboring bitta. Bitta kola. Ha, bo'pti, kola berib yuboring, pitsani. Mana shu berib yuboring. Pat. Berib yuboring. Mana. Mana puli, rahmat. Ha, arzimaydi. Ha, bo'ldi, doim. Bo'ldi, doim. Assalomu alaykum aka, beni oling. Mana sizga ham. Ha, yo'q. Aka, pizzam qani? Qani, olavering. Ha, rahmat. Birinchi muzirlarni ham sotib oldim. 12 dollar, 12 dollar qildim. Men endi buni holini ko'pmasam bo'lmaydi. Masalan, achib qoladi. Xo'jang hisobga. Bor ko'spiyli. Men bitlar odam yo'qligini hayronman-da. Hech odam yo'q bolalar. Bir anavi xo'jayinim bir mashinaniga o'xshadim. Ye. Mana yerda nima paydo bo'lib qoldi. Bir bolalar bitta kirib ko'ramiz, like obuna bo'lsalar. Agar like bo'lsa kiraman. Agar 20 ta like bo'lsa ikkinchisini chiqaraman. Bunda tez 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 mana qarachi nima bo'larku. Mana kiraman shunda. Shuni kirsam, o o'zi kimlar bor ekan? Odamlar bor ekan. Pitsalar bor ekan, odamlar bor ekan. Hammasi hammasi qo'rqinchli odamlar. Bitta ham pitsa sotdilar. Nimaga kiryapsan aka? Kirmaymi? Yo'q, kirmadim, to'la yo'qolib chiqib. Ye, men haydayaptim bo'ldi. Endi tahrimdan qilishimni olib sekin boraman oniga. Chiqmayapti. Chiqasan aytding. Chiqmayapti. O'libmi? Nima? Ey oğlum. Nima? Bolalar o'ldi. Hamma o'lib bo'ldi. Bolalar man nima qilib qo'ydim? Bolalar endi man nima qamalib ketamanmi endi? Yo'q, kanalga obuna bo'lsanglar qamalmayman. Voy, chetdan chiqib mana yerda ochib ana. Bitta bolalar kanalga obuna bo'linglar. Bolalar kommentariyga yozib ketinglar. Kim ko'rdi? Voy, bitta yaxshi o'tiraman yo'q. Voy, kimdir kelyapti. Assalomu alaykum aka. Ha, kim o'ldirdi? Kim seni o'ldirdi? Bu bizni joyimiz, bu xo'jayinimiz kim o'ldirdi? Hech kim o'ldirgani. Yo'q, o'ldiribdi odam. O'ldirganimiz yo'q. Baga yo'l qolibdi. Kim yo'q? Kim o'ldi? Endi sen qamalib ketasan. Men qamalib ketaman. Bilmadim, qamalasan. Ha?